Hech qachon uyingizga quruq kirmang. Хотя бы magazindan ikkita non bo'lsa ham olib kiring, ana ko'rasiz uyingizga qanday baraka kirishini. Ana siz ikkita non oldingiz deylik. Lekin напитка попитка oldingizmi? Sarig'idan, ko'kidan, qorasidan oldingizmi? Oling. Напитка oldim bo'ldi demoqchimisiz? Yo'q. Farzandlaringiz, onajonlaringiz uchun sifatli shirindan shakar, trenddagi shirinliklaridan oldingizmi? Olmadingizmi? Ahmoq ekansiz. Bo'ling, shoshiling, hoziroq oling. Ya gap yo'q. Hammasini zo'r qildingiz. Lekin ehsonlik berdingizmi? Bermadingizmi? A bering. Ehsonni mukofoti ehson deyishadi. 10 ming kam. 100 ming bering. 10 mingni ham bering. Ana ko'rdingizmi? Sizning uyingizda endi baraka bo'ladi. Va bobi, Ha, mahallada zo'r ishlayapsan, lekin sifatni aytma. nimaga? Sifat o'zi shundoq ham zo'r sotilyapti. San ani sotilmagan mahsulot bilan ehsonga kuch ber. Marketing qanday? Marketing zo'r, pulni ber. Bo'l. Sen Ber. ber ehsonlikni. Bu yoqqa ber. Bu yoqqa ber. Aa, men sen uchun qildimmi? Sen uchun qildimmi?